Marine. Salom do'stlar, sizlar bilan men Marine Uzman. Bugun sizlar bilan Minecraftni qanday qilib yuklashni o'rganamiz. Bu mening do'stimning kanali va mana uni ham tishittiroq qolish kerak edi. Mencha shira bo'laveradi. Mana shu Minecraft. Mana shu Minecraftni yuklab olaverasizlar. Buni qanday yuklash mumkin deb so'rasanglar, mana bu faylni ustiga bosasizlar. Noaniq kutib turing. Shuncha modim. Yangilash, ya'ni o'rnatish bosasizlar. Men shuncha modlardan ayrilib kelmayapti. Va shunday qilib mana bu modli stick borlarga kecha o'chirib tashab xuddi boyagidek qilamiz. Mana stick mod 2023 o'rnatishni bosasizlar. Faqat mana shuni o'rniga Minecraft bo'ladi. Ko'rsatdimmi moya? Stick borlarga tezroq o'rnatilish kerak-da. Ochishni bosasizlar. Va mana shunaqa qilib tekshiradi. Mana shunday tekshiradi. Mana shunday. Sizlar bo'lsa tekshirishga edi nahoyda sizlardan ochib yuborishlar. Endi bu kiradi. Aniq kiradi. Ruxsatni bosasizlar. Va Minecraft yuklanyaptimi? Xo'sh. Ya'ni Minecraft emas, sticker. Shunaqa shuni o'rniga Minecraft bo'ladi. Bu 2023-yildagi versiyasi. Fireblaze digi bunda yo'q. Mana skilllarni ko'rib olasizlar, lekin modlisi sizlar uchun yaxshi deb o'ylayman. Mana bo'ldik. Endi narsalarni sotib olib turmuga chiqamiz. Olmosga qaranglar. Mana, olmosga qaranglar. Mana. Shu olmos. Qanchadir son. Bu skorlarga haqida emas edi. Lekin bu Minecraft va Stickbar o'rtasidagi modli o'yinni yuklab olish degan narsa edi. Shu narsa. Va bugungi video shu joyda tugadi. Nimaga desanglar, video chiqarishim kerak. 10 bo'lyapti. Buni men video tayyorlashdan, video chiqarish vaqtimdan oldin tayyorlaganman. Bilasizlar o'zingizlar ham. Va men videoni shu joyda tamom qilaman. Lekin to'g'ri ovozim yosh bolaga o'xshashim mumkin. Agar Minecraftga modlar kerak bo'lsa, mana bu oldin yozganim 942
Endi men har kuni soat 9:42 da chiqarganim yo'q. Soat 10 da chiqaryapman. Mana Morphing Bracket. O'sha videolaridagiga o'xshab Bugs addon. Ha! Meni hozir chaqirib qolishdi. Hozir bu bilan video tugab qolmaydi va meni tushunasizlar. Hop, hozir qo'shnimizga tovuq so'yib berishim kerak ekan. Qo'shnichiligida nima ham qilardi. Va shu joyda video tugadi. Xayr. Sog' bo'ling.